Kal qo'yish mumkin emas. G'ala Madrid. Keyingi raqsimiz talpada qolgan urg'ochi kiyik raqsi, tushunarlimi? Oyoq mana bunday, qani, orqani chiqaramiz, ketdik birga. Hop. Hop. Bitta hayajonlanmasdan bosaveramiz. Ye, dada, keling. Bular kim? Bular mani yangi komandam. Bolalar, odamlar, tanishamiz. Ha, bu nima qiliq bu? Tuyog'iga ishga tayyorlanyapti bular. Shogirdlarni man uraman, bachangizni o'zingiz uring. Yo, bacham siz. Man bular uri yangilikda bular. Mana qaranglar, urib mana sherma keltirdingizlar ikkovlaringiz. Qarab o'tiringlar, endi buvim olib kelaman, hozir ko'rasizlar. Hamsoya. To'xtang. Ha? Nega urasan, Mirza Terak? O'tir, o'tir, Ismat. Ona bilan ham o'tirib gaplashamiz, ha, Ismat. Kim bu? Mana qarang, bu hamsoyamiz ana shu yomon tepadi mani. O'zi gaplashing. Ismat? Hamsoyangni men ham ursam maylimi? Ibi mo'ylovingga u bitishgur, nega tepasan biron bolasi? Tug'ish qo'yurmidi? Man tonimadingizmi? Bacha paytim siznikidan sut olib ketaydim. Ah, sanga sut bergan sigirimda yelini chirasan. Nega urasan bolani? Ayt, ayt, Ismatjon, ayt, ayt. Beqiliq o'ynaydi, diskotekalarda. Shunga. Bitta ko'rsat o'zing. Ko'rsat. Ana, ana. Ana, ko'ryapsizmi uni? Ko'ryapsizmi? Ana shunday o'ynaydi-da. Nimasi yomon? Nimasi yomon, Ismat? Zo'r o'ynayapti. Yaxshi-ku. Yaxshi-ku. O'zing qanday o'ynagansan? O'zing qanday o'ynagansan? Sanga shunday o'ynash yoqyaptimi? Ha, o'zim yo'q. O'yna bolam. O'ynayveraymi? O'yna. Sal nima o'tiribsan? Tur o'yna. Tur.